Fojiali yakun topgan maktabdagi muhabbat. Emma Walker'ning shovshuvli tarixi. Bu hikoya muammoli munosabatlar qanday fojiali oqibatlarga olib kelishi haqida. So'nggi kunlarda g'alati xabarlar va tahdidlar olayotgan 16 yoshli qiz o'z xonasidan o'lik holda topildi. Asosiy gumon qizning sobiq yigitiga tushdi. Zero Emma uni yaqindagina tashlab ketgandi. Ushbu murakkab jinoyatning tagiga yetish uchun politsiya detektiv filmlarning eng yaxshi an'analari bo'yicha harakat qilish kerak edi. Tinglash, yashirin kameralardan foydalanish va xila nayranglarni ishga solish. Ushbu videoda biz sizga o'sha dahshatli voqealar haqida gapirib beramiz va asosiy savolga javob beramiz. Emma Walkerga nima bo'lgan edi? Emma James Walker 2000-yil 20-martda Amerikaning Tennessee shtatidagi Knoxville shahrida tug'ilgan. Bolaligidanoq u o'zining g'ayrati va qat'iyati bilan ajralib turardi. Orzusi veterinar yoki yangi tug'ilgan chaqaloqlar bilan ishlaydigan hamshira bo'lish edi. 2014-yilda Emma Knoxville markaziy o'rta maktabiga o'qishga kirdi. Birinchi yiliyoq sinflardan faqat uni odatda katta sinf o'quvchilari qabul qilinadigan cheerleading jamoasiga qabul qilishdi. O'qishdan bo'sh vaqtlarida Emmy mahalliy hayvonlar boshpanasida ko'ngilli bo'lib ishlagan. Shuningdek, ta'limning birinchi yilida u Riley Gall ismli yigit bilan tanishgan. Riley qizdan 2 yosh katta bo'lib, futbol o'ynardi va o'sha paytda boshqa qiz bilan iliq munosabatlarda bo'lgan. Biroz vaqt o'tgach, u qallig bilan ajrashdi va Emma yigit bilan uchrasha boshladi. Dastlab ularning muhabbati odatiy Amerika filmlarini eslatardi. Mashhur futbolchi yigit va cheerleader qiz mukammal juftlikdek ko'rinardi. Lekin aslida bularning barchasi shunchaki chiroyli tasavvur bo'lgan. Avvaliga Emma munosabatlardagi muammolari haqida hech kimga aytmadi. Ilk ogohlik qo'ng'irog'i Rayleyning bitiruv oqshomi oldidan qilgan g'ayrioddiy xatti-harakati bo'ldi. U qizga balga sobiq sevgilisi bilan borishini aytdi. Bitiruv oqshomi naqadar ahamiyatli tadbir ekanini inobatga olgan Emmaning do'stlari va ota-onasi unga Rayley bilan ajrashishini maslahat berishdi. Lekin qiz hech kimning gapiga quloq solmadi. Biroq o'shandan keyin ham juftlikning munosabatlari yaxshilanib ketmadi. Janjallashishardi, ajrashib ketishardi va yana qaytadan topishib olishardi. Bunday munosabatlar qanchalik uzoq davom etgan bo'lsa, Riley shunchalik tajovuzkor bo'lib qoldi. U qizning kiygan kiyimigacha nazoratga olishga harakat qilardi. Yigit shuningdek, Emma uning ishtirokisiz do'stlari bilan vaqt o'tkazsa, qattiq jahli chiqardi. Navbatdagi janjaldan so'ng, Riley sevgilisiga bir qator g'azabnok ohangdagi xabarlar yo'lladi. Unda Emmy endi yigit uchun yo'q ekanini aytib, haqorat qilgandi va bor kuchi bilan qizni xafa qilishga uringandi. Qizning ota-onasi uchun bu so'nggi tomchi bo'ldi. Ular farzandlarining smartfonini musodara qilib, Rayleyni bu uyga qadam bosishini taqiqlab qo'yishdi. Lekin bu yordam bermadi. Juftlik doimiy ravishda muloqot qilish yo'llarini topardi. Keyingi 2 yil davomida ham munosabatlar shu zaylda davom etdi. Riley o'rta maktabni tugatib, Knoxville'dan 30 km uzoqlikdagi Maryville kollejiga o'qishga kirdi. Emmaning ota-onasi bu masofa qiziga nihoyat yigiti bilan ajrashishiga yordam beradi deb umid qilishgandi. Ammo ular yana yarashib, urushda davom etishdi. Shunda ota-ona qizlariga maktab, mashg'ulot va ishxonadan boshqa joyga borishni taqiqlab qo'ydilar. O'sha paytlarda qiz supermarketda yarim ish kuni davomida ishlagan. Bu keskin choralar nihoyat ish berdi. Emma haqiqatdan ham Rayleydan uzoqlasha boshladi va oxir-oqibat yigitni butunlay unutishga qaror qildi. Ota-ona va do'stlar shundan keyin uning ahvoli yaxshi tomonga o'zgarayotganiga guvoh bo'ldilar. Muntazam ko'ngil xiraliklaridan doimo tushkun kayfiyatda yuradigan qiz yana hayotdan mamnun va quvnoq Emmaga aylandi va nihoyat u Rayley haqida o'ylashni bas qildi. Lekin yigit ularning munosabatlari yakun topishini umuman xohlamasdi. Qiz uni tark etganidan so'ng yigit o'z joniga qasd qilmoqchi bo'ldi.
ammo uni qutqarib qolishdi. 18-noyabr kuni Emma o'qigan maktabning futbol jamoasi yirik hisobda g'alaba qozondi. Shu munosabat bilan katta ziyofat uyushtirildi va qizning ota-onasi farzandlariga u yerga borishga ruxsat berishdi. Emmi maroqli vaqt o'tkazayotgan edi. Keyin birdan telefoniga noma'lum raqamdan xavotirli xabarlar kela boshladi. Birinchi xabarda shunday deyilgandi: "Agar sevgan insoning jabr ko'rishini xohlamasang, ko'chaga yolg'iz chiq." Keyin yana shunga o'xshash xabarda mashinasi yoniga kelishi kerakligi aytilgandi. Noma'lum shaxs yana "Agar qiz rad qilsa, aziz insoni jabr ko'rishini" ta'kidlagandi. Emma juda qo'rqib ketdi. Bu holatda nima yo'l tutish kerakligini bilmasdi va xabarlarni do'stiga ko'rsatdi. Shu payt 3-chi xabar keldi. U uy orqasidagi ariqda yaqin insonning hayotini sariq chaqaga olmayotganiga achinarli. Emma do'sti bilan tashqariga chiqishga va nima gapligini tekshirib ko'rishga qaror qilishdi. Haqiqatdan ham uyning orqasida yuz tuban yotgan bir yigitni ko'rishdi. Bu Rayli ekan. Ko'rinishidan u hushsiz ahvolda edi. Biroq Emma do'sti bilan unga yaqinlashganda yigit uyg'onib ketdi. Rayli bu yerga qanday kelganini eslolmasligini aytdi. So'zlarga ko'ra, kimdir uning boshiga urib, mikroavtobusga itarib olib kirgan. Shundan so'ng ko'zini ochsa, ular turgan ekan. Emma bu hikoyaga ishonmadi. U bu xabarlardan rostakamiga qo'rqib ketgandi. Ko'zlarida yosh bilan Raylidan uni yolg'iz qoldirishini so'radi. Yigit bahslashib o'tirmadi va ketdi. Noa ismli do'stiga qo'ng'iroq qilib, uni olib ketishini so'radi va o'g'irlik haqidagi voqeani unga ham aytib berdi. Biroq do'sti ham unga ishonmagan edi. Ertasiga ham bu sarguzashtlar davom etdi. Shanba kuni ertalab Emma uyda yolg'iz o'tirardi. Biroz fursatdan keyin onasi bilan shaharda uchrashishlari lozim bo'lgan. Bir payt u ko'chalari bo'ylab qora kiyingan odam kelayotganini payqadi. Hatto yuzi ham ko'rinmasdi. U qizning eshigiga keldi va eshik qo'ng'irog'ini tinimsiz chala boshladi. Emma qo'rqib ketdi. Lekin politsiyaga qo'ng'iroq qilish o'rniga bir nechta do'stlariga xabar yuborib, sodir bo'layotgan voqealar haqida aytib berdi va qo'shimcha qildi: "U meni o'ldiradi deb o'ylab qo'rqib ketdim." Oxirgi iboraga ko'ra, noma'lum shaxs tezda qaytib ketgan, chunki Emma tahdid haqida o'tgan zamonda gapirdi. Biroq u do'stlardan so'ng Rayliga SMS yozdi va zudlik bilan yetib kelishini so'radi. Yigit favqulodda tezlikda qizning uyiga yetib keldi va sobiq sevgilisini tinchlantirishga kirishdi. Bu orada Emmani belgilangan joyda kutib turgan onasi xavotirlana boshladi va uyiga qaytdi. Ayvonda o'tirgan Emma va Raylini ko'rgan zahoti yigitdan ketishni iltimos qildi. U "Xo'p" dedi va ketdi. Ertasi kuni Rayli Emmaga do'stining telefonidan foydalanib, qariyb 60 marta qo'ng'iroq qildi. Chunki qiz uning raqamini bloklab qo'ygandi. Biroq u bu qo'ng'iroqlarga ham javob bermadi. O'sha kuni Emma supermarketda ishini bajaradi. Otasi bilan muzqaymoq yeydi va keyin uyiga ketadi. Yotishdan oldin esa onasidan maktabga ketishdan oldin sochini yuvishga ulgurishi uchun ertaroq uyg'otishini so'ragan. 21 fevral, dushanba kuni ertalab ona soat 6 da qizining xonasiga kirdi. Odatda Emma juda tez uyg'onardi, lekin bu safar ismini aytib chaqirgan ovozga hech qanday munosabat bildirmadi. Keyin ona qizining oyog'ini biroz silkitdi. Yana jimlik. Ona yurak urishini tekshirib ko'rishga qaror qildi va puls yo'qligini anglab dahshatga tushdi. Shundan so'ng darhol vahima ichida politsiyaga qo'ng'iroq qildi. Yetib kelgan ofitserlar va shifokorlar faqat Emmaning o'limini tasdiqlay olishdi. Qiz kamida bir necha soat oldin vafot etgandi. Xonani tekshiruvdan o'tkazgan tergovchilar devorda ikkita kichik teshikni va ko'chadan ikkita gilzani topdilar. Bu shundan dalolat berardiki, otgan odam uydan tashqarida, hovlidan turib jinoyatni amalga oshirgan. Devor nishonga olingandi. Afsuski, u juda yupqa bo'lib chiqdi va o'qlardan biri qizga tekkan. Shifokorlarning aytishicha, u uyqusida bir zumda vafot etgan. Keyinchalik sud tibbiyot ekspertlari o'q 9 mm li quraldan otilganini aniqladilar. Politsiyada darhol
mantiqiy savol tug'ildi. Nega oila a'zolaridan hech biri yarim tunda o'q ovozini eshitmagandi? Qizning otasi detektivlarga shuni ma'lum qildiki, u haqiqatan ham yarim tunda jaranglagan kuchli ovozdan uyg'onib ketgan. Biroq buni eshikning taraqlab ochilib yopilgani deb o'ylagandi. Erkak butun uyni aylanib chiqdi. Emmaning xonasiga moraladi. Lekin g'ayrioddiy hech narsa sezmay qaytadan uxlashga yotdi. Ba'zi qo'shnilar politsiyaga ertalab soat 3larda shovqin ovozini eshitishganini aytishdi. Ammo Walkerning o'limi haqidagi xabar uning tanishlari va do'stlari orasida bir zumda tarqalib ketdi. Biroq qizning jasadi topilganidan keyingi dastlabki soatlarda politsiya hali o'lim sabablarini oshkor qilmagandi. O'shanda maktab bo'ylab turli mishmishlar tarqalib ketdi. Ba'zilar u o'z joniga qasd qilgan deb o'yladi. Boshqalari esa o'limni dozani oshirib yuborilgani bilan bog'ladi. Uchinchi guruh esa Emma qandaydir kasallik yortidan tabiiy sabablarga ko'ra uyqusida vafot etganini taxmin qildi. Ammo tez orada barcha falokatning asl sababini bilib oldi. Politsiya darhol Emmaning do'stlari va tanishlari bilan suhbatlashishni boshladi. Ularni qizning o'limi kimga kerak bo'lishi mumkinligi qiziqtirardi. Deyarli barcha ko'rsatma berganlar bir ismni, Riley Gallni tilga olishdi. Emmaning o'limi haqidagi xabar shaharni qamrab olishi bilanoq, Riley ijtimoiy tarmoqlarda faol ravishda g'alati xabarlarni nashr eta boshladi. Politsiya hali o'lim sababini oshkor qilmay turib, u endi qizni qanchalar sog'inishini va hozirda Emma eng yaxshi joyda ekaniga ishonchi komilligi haqida yozgan. Bu juda shubhali edi. U sevgilisi bilan nima voqea sodir bo'lganini aniqlashtirish o'rniga qiz bilan vidolashgan edi. Detektivlar Rayliyni so'roq qilishdi, ammo u Emmaning o'limiga aloqadorligini qat'iy rad etdi. Hikoyasi esa quyidagicha jarangladi. Yakshanba kuni kechqurun u do'stlari bilan sayrga chiqqan va o'sha vaqtda do'stlardan birining telefonidan Emmaga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lgan. Lekin qiz go'shakni ko'tarmagan. Shundan so'ng u shu atrofda yashovchi bobosi va buvisinikiga boradi. U yerda bir soatdan kamroq vaqt o'tkazadi va keyin kollej yotoqxonasiga qaytib ketadi. Qo'shimcha qilishicha, u mashinada bir necha soat o'tirgancha Emmadan ayrilgani tufayli yig'lab, birga tushgan fotosuratlarini tomosha qilgan. Rayliyning xonadoshi esa politsiyaga yigit ertalab soat 4:45 atrofida kelganini, 8:00 uyg'otib qo'yishni iltimos qilib, uxlab qolganini aytdi. Eslatib o'tamiz. Emma ertalab soat 3:00 vafot etgandi. So'roq paytida Riley o'zini bosiq tutdi. Shashti go'yo atrofidagi hech narsa uni qiziqtirmayotgandek pastdi. Shuningdek, u hech qachon Emmaning ismini tilga olmasdan, shunchaki u qiz deb atagan. Rayliyning hikoyasi va xatti-harakati politsiyaga shubhali tuyuldi. Ammo uni hibsga olish uchun hech qanday dalil yo'q edi. Biroq yangi jumboqning yechimi o'zini uzoq kuttirmadi. Rayliyning ikki do'sti, Aleks Makkarti va Noa Walton, politsiyaga qo'ng'iroq qilgan. Ularning so'zlariga ko'ra, Emmaning o'limidan ancha oldin Riley buvasi va buvisining uyidan 9 mm to'pponchani o'g'irlagan ekan. Yigit uni Aleksga ko'rsatgandi. Noadan esa to'pponchadagi izlardan qanday qutulish mumkinligini so'ragan. Do'stlar undan qurol nima uchun kerakligini so'rashganda, Riley g'alati javob bergandi. Go'yo u o'zining va Emmaning hayoti xavfsizligi uchun qo'rqayotgan ekan. Shuning uchun qurol himoya qilish uchun kerak edi. Do'stlari uni sotib qo'yganidan xabar topgach, Riley jazavaga tushadi va ulardan politsiya bilan gaplashishni bas qilishini talab qiladi. Shundan so'ng yigit ulardan quroldan qutulishga yordam berishlarini so'raydi. Dastlab ikkovini Emmaning o'limiga aloqasi yo'qligiga ishontirdi va boshqa birovning jinoyatini unga ag'darib qo'yishlardan qo'rqishini aytadi. Ammo do'stlari uning so'zlariga ishonishmadi, zero juda ko'p belgilar Rayliyning aybdorligini ko'rsatardi. Aleks va Noa yana politsiyaga borib, yigitning quroldan qutulish rejasi borligini aytib berishdi. Detektivlar bu ishdagi asosiy dalilning yo'qotilishiga yo'l qo'ya olmasdilar. Shuning uchun ular Rayliyning do'stlari ishtirokida reja tuzdilar. Aleks va Noaga tinglovchi uskuna berdilar. Ular go'yo
video o'yin o'ynash bahonasida Raylinikiga tashrif buyurishdi. Shuningdek, ikki do'stga avtomobil kalitiga o'rnatilgan yashirin kamera ham berildi. Qaysidir vaziyatda Aleks va Noa o'yin o'ynab turib, Emma haqida gapira boshlashdi va Rayli yana o'zining aybsizligini takrorlaganida undan so'rashdi. Nega aybdor bo'lmasang, qurolni politsiyaga o'zing olib borib bermaysan? Javob juda g'alati bo'ldi. So'zlariga ko'ra, politsiya uning qurolini hech qachon topa olmasa yaxshi bo'lardi. Shundan so'ng yigitning o'zi Aleks va Noadan u bilan birga borib, quroldan qutulishga yordam berishlarini so'radi. So'ng uydan chiqib, mashinaga o'tirishdi va Tennessee daryosi tomon yo'l olishdi. Rayli ularga qurol o'gay otasining uyiga yashiringanini aytdi. Uchovlon o'tirgan mashina harakatlana boshlagan zahoti fuqarolik kiyimidagi politsiyachilar jimgina ularning iziga tushdi. Rayli o'gay otasining uyiga borib, qurolni olib, axlat solinadigan xaltaga yashirdi va mashinaga solib qo'ydi. Keyin qahvaxonada to'xtab, oziq-ovqat sotib olishdi va daryo tomon yo'l olishdi. Xavzaga yaqin qolganda mashinani to'xtash joyida qoldirdilar. Rayli rezina qo'lqop kiyib, paketdan qurolni oldi. Shu payt izlaridan shu vaqtgacha kuzatib borgan maxfiy politsiya xodimlari uni o'rab olishdi va qo'lga oldilar. Tergovchilar shuningdek qurol solingan axlat qopchasidan qora liboslar assortimentini ham topdilar. Shundan so'nggina Rayli birinchi darajali qotillik va boshqa bir qancha jinoyatlarda ayblandi. Lekin u shunda ham aybini tan olmasdi. Oxir-oqibat ish sudga oshirildi. Sud 2018-yilning may oyida boshlangan. Raylining advokatlari kutilmagan bayonot bilan chiqishi barchani hayratda qoldirdi. Ular yigit o'sha kechasi Emmaning uyiga haqiqatdan o'q uzganini tan olishdi. Lekin maqsadi qizga zarar yetkazish bo'lmagan ekan. So'zlariga ko'ra, Rayli qizni shunchaki himoya va qo'llab-quvvatlashga muhtoj ahvolga tushirib qo'yish uchun qo'rqitmoqchi bo'lgan. Bu esa oxir-oqibat Emmani yigit bilan yarashishga undashi kerak edi. Biroq qoralovchi tomon bu talqinga ishonmadi. O'qlar devorga qarata otilganiga qaramay, qotil aynan Emmaning to'shagi ortidagi joyini aniq tanlagan. Ayblov tomoni o'q aynan qizga qasddan zarar yetkazish maqsadida uzilganini ta'kidladi. Bundan tashqari, Rayli fojiadan bir necha kun oldin Emmaning eshik qo'ng'irog'ini bosgan qora kiyimdagi o'sha noma'lum shaxs ekanligiga prokurorning ishonchi komil edi. 8-may kuni sud qarori e'lon qilindi. Rayli birinchi darajali qotillikda aybdor deb topildi va shtatdagi eng yuqori jazo, umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Yana faqat 51 yillik qamoqdan keyingina muddatdan oldin ozodlikka chiqish uchun ariza berish imkoniyatiga ega bo'lardi. Sud jarayonidagi so'nggi nutqida Rayli Emmaning ota-onasidan qizini ulardan judo qilgani uchun uzr so'radi va har doim uni sevganini yana bir bor ta'kidladi. Emma Walkerning fojiali va adolatsiz hikoyasi ko'p shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Yigitning qaysarligi ustiga qurilgan munosabatlar qayg'uli, hatto halokatli oqibatlarga olib kelishi mumkinligiga misol sifatida ko'rsatildi. Hech shubha yo'qki, Rayli Gall muqarrar aybdor va maksimal jazoga loyiq. Ushbu murakkab holatda faqat bitta savol qoladi. Yigit haqiqatan ham Emmaning uyiga uni o'ldirish niyatida kelganmi yoki oqlovchi tomoni aytganidek zarar yetkazmoqchi bo'lmaganmidi? Lekin nima uchun bunday talqin yuzaga chiqishi kerak? Dangalini aytamiz. Rayli aqlli odam bo'lmagan. Xoynahoy hikoya davomida ko'pchilik buni anglab ulgurdi. Ochig'ini aytganda, odam o'g'irlashning ahmoqona sahnasini, keyin eshik qo'ng'irog'i jiringlaganini eslash kifoya. Erkak o'z sevgilisini juda bema'ni usullar bilan qaytarishga harakat qildi. Ammo uning uzoqni ko'ra olmasligini yorqin namoyish etadigan isbot shuki, politsiya bilan hamkorlik qilayotgan va u to'g'risida ko'p narsani aytib bergan do'stlaridan quroldan qutulishga yordam berishlarini so'ragan. Hayot-mamot masalasi bo'lgan bu mavzuda boshqalarga ishonish uchun qanchalik sodda bo'lish kerak? Bularning barchasi tasodifiy qotillik haqidagi talqin, qanchalik bema'ni bo'lsa-da, yashashga haqli ekanligidan dalolat beradi.
Faqat Rayli Gal singari telbagina Emmani ortga qaytarish uchun bo'lgan cheksiz urinishlarida shunga o'xshash xatoni qilishi mumkin. Biroq qasddan qotillik versiyasi hali hamon mantiqiyligi borasida peshqadamlik qilmoqda. Birinchidan, Rayli Emmaning to'shagi qayerda ekanligini aniq bilardi. Chunki qizning xonasiga ko'p marta kirgan. Ha, u o'rinning joylashuvini devor orqali ko'ra olmasdi, lekin taxminan mo'ljalga olishi mumkin bo'lgan. Shu yerda mantiqiy savol tug'iladi. Agar u faqat qizni qo'rqitib qo'ymoqchi bo'lsa, nega uning to'shagini poylab turib otdi? Boshqa joy tanlamadi. Zero bu jonidan ortiq ko'rgan sevgilisining zarar ko'rmasligini to'liq ta'minlardi. Biroq bularning barchasi Emma Walker uchun endi muhim emas. Haqiqat qanday bo'lishidan qat'i nazar, uning oqibatlarini o'zgartirib bo'lmaydi. Rayli aybdor va jazosini o'tashga majbur. Sizchi, siz qanday fikrdasiz? Nuqtai nazaringizni izohlarda bayon qiling va albatta, rolik sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'ling. Video so'ngida yana bir eslatma. Biz YouTube'ning qat'iy qoidalari sabab bu yerga dahshatli jinoyatlar tafsilotlarini yuklay olmaymiz. Ammo Expert Media ilovasida barcha qo'rqinchli va dahshatli jinoyat tafsilotlarini yuklab boramiz. Hoziroq uni ko'chirib oling va bepul tarzda foydalaning. Eng mudhish voqealarni biz bilan fosh eting. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.